Biz trassiga olib chiqib olganmiz. Ikkinchi ko'rsa 70 ga olib chiqamiz. Assalomu alaykum qadrdonlarimiz. Navbatdagi Damas mashinamizga zamena motor hamda injektor o'stirib qilib edik. Koreyskiy laboni o'zini motoridan rabochisidan qo'yib, eng full variantda qilib injektor o'stirib qilib berdik. Hozir ovozini ham bir eshitib, baho berib qo'yasiz o'zingni. Zavod bo'lsa-da qo'l оборот. Ovozlari ham juda o'zgacha. Gazini bo'lsa bosaman deb turib mashinamiz. Hozir bu mashinamizni yurib ham obzor qilib beraman. Biz ham trassiga olib chiqib olganmiz. Endi yurib ko'ramiz. Xudo xolasa bu mashinamizni ikkinchi ko'rsa 70 ga olib chiqamiz. Mana boshladik. Bu birinchi ko'rs. Hoppa. Xotirjam, ikkinchi ko'rs 70 mana endi. Uchinchi ko'rslar xolos. Mashinamizni yurishlari juda ham zo'r, juda ham tez. Ikkinchi ko'rsda 70 ga qanchalik tez chiqishini ko'rib turibsizlar. Razgomi ancha tez bo'ladi mashina injektor qilinganda. Xudo xolasa mashinamiz juda ham zo'r.